Ama ya salom alaykum do'stlar, sizlar bilan har doimgidek IXA hamda bugungi mehmonimiz Nizomi Brat. Assalomu alaykum. Qanaqasiz? Tirmisiz, Shunaqa qilib xotirmi? bugun reaksiya deng, ha? Reaksiya. Davay, Bugun davay. blogerlar qiyin emi? Kirish videolar bilan, savollar bilan bir xilda tayyor turasiz. Savolam berasiz maqa, ha? Aha, orada, orada Davay. tiqib ketaman takoy. Tamam, tayyormiz. Sizlar albatta videoni ko'rishdan like bosib, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. 200 mingta bo'lishimizga ham ozgina qoldi. Hissiyalar qo'shib qo'ysanglar xursand bo'lardim. 200 mingta bo'lganingizda? 200 mingta bo'laman. Qo'yma. Qo'yla okiga. Da, prosta bosib qo'yinglar. Shunaqa. Deb gapni cho'zmaymiz, tezroq ko'ramiz, to'g'rimi? Qani. Boshladim. Davay, sizga. Onlar yoldaydım. Kamera olib turibdi. Mentli olib ketyapti, sigaret olib. Yo, bu okey borib. Karoche, aniq, men bola birinchi marta tushmas, karoche. Birinchi marta bo'lgan, azgina panik bo'lardi, olib ketishadi, olib borib savol javob qaytib kelishadi. Men ham qaytib sigaret olishga ketyapti. Albatta, intervyu bo'lyapti. Normal holat okey uchun bu. Nima fikrlarsiz endi bu videoga? Mana uylanmagan bolada nahoda bu bola uylansa hammasini tashlab yuboraman deb o'ylaganda. Ha. Chosmi position bo'lganmi bolani? Qiz bilan zerikmayman bunaqa qiz bilan deb o'ylagan. Bir hafta o'tdi, qarasa o'sha xonmo qarashi tutas. Opkiyotini qaytib o'rtaman endi positionni. Qiz xafa endi ozgina mayli. Qizlar foydasi yo'q, qancha chiroylisizlar, qanchalik ajrab turasizlar. PlayStation, Counter-Strike, CS:GO babamizdan yuragimizda bo'ladi har doim. To'g'ri. Keyin Akmaljon yangiliklar yo'q. Mana shu Rossiyada sovuqda qiynalish. Mana xudoim mana shu xotin kishini bir ikkita ishda tuqqandan keyin uyog'ini tuxum tug'adon qilib qo'ymagan ekanda qo'g'irib yeb uyda yotar edik. Vafi kutmadım bu ya var mı? Kaptan dar kargan mı? Bu kadar kaptan atışı mıydı ya? Ha? Olayım bu sözde. Kızı video çıktı de. Şuna öyle hop. Bu ağayla. Sen ne videonun atma aşınağı bu gene? Bana be. Masa kokuda kontrolümüz yağmur şarkı bir yoku var diyor. Vay onasını yersen. Ama ya şıltı bu gene. Vay. Yaxşı video çıktı. Savol keldim elingdan. Mayli. Messenger qarab vaqt qo'yganlar. Men seni o'ldirdim. Mana anaqa Habibni ko'rdim, ha? Bir nimani ushlab turgan. Kompyuterxonada emasmi? Shu kompyuterxonada. Metangni qo'yibdi-yu, bilasizmi anaqa bor. Bu qonun qoida bor, yoshligingizda mana eski paketlarni biladi. Satroshxonada har doim Cristiano Ronaldo rasmi bo'ladi. Ha. Eskilar bo'ladi. Sochini ko'rsatib. Har doim u ambassador hamma satroshxonadagi bor-ku. Hamma kelib Ronaldo anaqa esizda bo'lsa mavatim deb uchli qildirar ularni. Ha, mundoq tizig bo'lardi, zig bo'lardi narsa. Marketing mi misolchi mana? Messi ko'rsa yig'lab yuborsa kerak. Meta. Messi meta. Sen şakalı bunu yürüyorum işte fakat. Ne ki? Şimdi kocaya çıkarsız. 5 metre yürüyorsunuz. Gaya üşüydü. Doğru. Bu yenge yıl bu tipi. Ano anasının rush olma. Yok. Doğru strafın oyge.
televizorga olib chiqib, anu gaygina. Men o'sha deydi, u gap. Men o'shaganman buni, men ko'rib qoldim, garoch. Mana nima tavsiya berasiz dedi. Nima deysiz yoshlarga? Qaytar kerak, bo'ldi, okam. Pushaymonlar, shunchalar chiqib kelganlar degi. Hatta karbonaga bo'ldim, mana. Yapi. Bu nima aka? O. Qishdimi? Ayamiz qolib ketibdi. Bu nimet korusu diyor gibi yaptı. Cinli. Spider-Man yakında kurtar sikere bastım. Çünkü uzun ben vurdu giderdim. Orada bir gol. Bu mu ne ki? Oh. Ben bilmem doğrusu ne diyeyim. Tıraç da. Bu mu ne ki? Koyun. Tanı isme gel. Yok. Yok kız ne kalmadı. Ya, iyi momandagi odam bor ekan. O'zimikin yoki? Momanli ekan. E, xojik baraka deydi ana, bo'lmadi, men momana ketdim. Prosta otini to'p. Bo'ldi, adashibman aka. Ha. Biz 11 ming ta podpisiga bor ekan ekan, bu deysiz. Yo, mana video olish uchun bahona kerak emas. Har qanday holatda video olsa bo'ladi. Yo, bu. Oyoq bormi o'z? Bilmadim, o'zingizga, hozir sizga to'g'ri aytdim-da. Prikol qilinganmi yo? Kirib ko'ringchi qani. Oyog'ingiz qolib ketganiga. Agar videolar Mamatdan pas olmagan bo'lsa, demak. Yo. Aha. Da. Zo'r. Akemam. Men... Ya bu bosvosiz lekin. Yo, malajets. Yo, lekin o'zlari shunaqa kulayotgan video yaptılar. Kulligidan endi faqatdan. O'rganib qolganlar-da. Okay, tipo. Har kuni yetursa nima bo'ladi? Like Mən cə rol oynamasa gerek bu. Yo, nədir qəbər otdu çünki qaraganda bittə qaldırdı yo. Bu anı qotdu, ilonizi qotdu, qaraçı. Yaxşı. Baraka topsin. Zor. Atis puliga Gentra 6000 dollar berib yuboramiz. Avtomat korobka lyuklari bor. Diskalari bor, hamma yo'q. Dars xohati ham bor. 23 yil 26 000 probek. Yo, qarang. Hozir shunaqa zamon keldikki. Gentrada maqtanilyapti, shu lyuki bor, soati bor Gentrada. Voy, bu soatli bo'lar. Xo'p, bankdan 5800 000 dan 55 oy qarzi bor. O'shani to'lab, o'zini to'lab olasiz. Ovsalang bo'ladi, davlanish qilib beriladi. Video avtosomalar nomerga aloqa qilib chiqavorasiz. Hozir 5 800 dan 50 oy dedimi? 53 oy dedi. 55 oy dedi, nima qarochi? 55. 110. Ya'ni 6000 berasiz, ha? Moshna ketib 380 millionga aylanar ekan. So'mda dollar qancha bo'ladi u? 30 000 bo'ladimi? 30 mingdan ko'p, 32 mingcha. Bu jin nima tekinga olgan bu jentlarni qanaqa? Bunchalik tarzib ketgan bu, astag'firulloh. Yana nima kredit olgan, foizi ham 40 yo 50 foiz shikli, mabdi kami. Anaqa bo'lsa kerak, ha? Qaranglar, anamlarga ishonmanglar. Qarochi, chiqadi Instagramda, boshiga, qarochi, men Nexus boshiga 1000 dollar deydi, qarochi. Oh! Yoki siz 1000 dollarga jentlar ola olasiz deydi. Yes, borasiz. Da, borasiz. Qarang deydi. Siz sizga biz 5 yilga yozib beramiz. 5 yilda agar sal vaqtda to'lab borsangiz, vaqtliroq. Asunga tushib ketadi deydi. Vaqtliroq ham qanaqa qilib turishi mumkin. Ha. O'zi 500 dollar 600 dollarni tushotdi. Jinni bu, jinni anaqalar bor. Yo'qotib yuborish kerak shu jinni. Abdumannob, masi 50 ming qilib bersangiz. 50 ming. Ha. 40 ming beraman. Salav ol bitta. 50 ming. To'g'rimi? 40 ming. 40 ming aka. Men yana 50 ming beraman, 100 ming qilib bergin, yana 10 ming beraman senga. 100 ming tanlay qilib beraman. Ha, 100 ming tanlay qilib ber, mana yana 10 ming senga. Ana. 50 mingga qulab qolmas. 50 mingga qoldim. Qashqaqa gaplar. Kim tushundi? Yolg'onchi. Men bola trezv emas menimcha, qarang. Ha, hozir 50 ming yuri 100 ming qildi, to'g'ri. Sal o'zimnikam ham ishlamay qoldi lekin. Qotib qoldingiz azgina. Yo, tushunmay qoldim-da hozir. 40 ming, 50 ming. Ha.
Chalg'itdi lekin. Yo, odam anaqa sal zayn bo'lgan paytda masalan aldansa kerakdi. Zayn bo'lmadi bu. Kam shuni 10 ming qilib bering. Ey, o'g'lim qulu. Yo, ki, boshqaradan chiqib yuryapman sen. Ne qulu boshqaradan? Kartadan tashlayversam. Tamay qarab. Endi mehmonda, endi mehmonda anaqasi bajarish kerak. 3 kun. Vakiyan kurgan mı oldun? Yok. Git oğlum. Dala kalli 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 kalli. Kalli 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 kalli. Keyi bosa çöktürüp tamam. Bavut! İnanamsın! O aki tıkılıp ama bavup gelmiş ki dedi de lege yüklüyorum. Serial ko'raman deyaptilar. Hamma ekshami chiqarmadi. Kompyuter qo'yganda kurgulik bo'ladi shuning o'rniga, kontrast sag qo'yganda. Ha. Ana. Bilmayapti. Yoki prosim bolalar bilan mahallada seni chaqirdirishganlarni qo'yganda. Ya, bo'lardi. Nima deysiz videoga? Like bosamizmi? Yo'q. Yo'q. Nikki nima ekandi? Kim bo'ldi? Fahrizoda. Hayotim kutubxonadizmi? Yo, yaxshimisiz, yaxshi kelibsizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yo'q, chekilib olgan dublyonkam yarashibdi lekin. Muhabbat sen chiroylisan. Siz olib berasiz, menga yoqmaydimi? Qanaqa telefon ishlatardingiz? Oddiy. Shu, ochilib o'pladigan telefon. Mana. Novi. Ha. Qarang-da. Men bu telefon sizga. Muhabbat sen chiroylisan. Sog'inganda rasm tashab turarsiz. Xohlasiz video ham tashab beraman jonim sizga. Borda chekda ochib yuboring. Muhabbat sen chiroylisan. Shu ham sizga, kam ko'z sizga ishlatasiz-a, bu joyga bolalar bilan borsiz. Hammasi? Hayotim shart bastdi unchalik. Siz uchun. Sevaman sizni, borlig'imsiz. Kechqurun bu joyga boramizmi, nima deysiz? Siz nimasiz shu? Restoranga boraylik deyatgandim, nima deysiz? Bo'ldi, gap yo'q. Bo'lmasam, chiroyli bo'lib kechga kiyinib chiqing, xo'pmi? Assalom. Muhabbat sen chiroylisan, muhabbat. Halda. Bir tomondan jahling chiqadi deydi, bir tomondan kulging keladi. Ko'rib pulga o'qilishgan-u. Bilmadim. Gap kelmadi. Bola yoqmadi menga. Qizchi. Yo, yo, o'zim qizim bor. Aaa! Ben sorunu okuyoruz ben de. Kim bu? Haa! Şöyle, hala yine like basıyoruz. Yokmadı, yokmadı sizde. Şimdi, bana ürengenden ki like basmaya koydum da. İyi gel, bir tuzgun. Ne çakırmadıysa o yüzden? Bugün de tanışmansın. Gel tanışmansın göz. Hani? Sana olan saç. Kasket olan bize saççı. Başka ne? O'zing bilib olasan, endi katta bolalarni bir so'zga aytsam qo'yaman. Voy, boshqa gap shunaqa yo'q mening. Yassa katta bola bo'ldi-yu. Yarab qisha yotibsiz. Ana gitta sanandirs o'ynaganmiz. Ha, ham botib keladi-yu, birinchi beta oldi. Ana kalla korrupka. Qo'rqma. Qanday katta bola? Bu endi. Sanat bo'lsa. Qo'ygan ko'rizmi anaqasini, tepasini? Sochining yarmi yo'q.
Mana mana shunday ko'rayotgan bo'lsangiz, o'zingiz. Mana atrofi qolib ketib qoldi o'kani. O'skanda xunib turadi bu. Chaqirib olib qo'ying bu yo'llarni ham, o'ke. Ni to'p qo'yasiz meni. Siz ko'rmayapti, bizga ko'rmayapti mana. Rosa birov olinib olingan ekan video. Agarda mana oldirgan kiyotdi oldi. O'zi bor yaxshi bo'ldi. Sizni ham bo'lganmi? Shu neto olib qo'yadi, sartiroshni etamaysa. Voy, okey, короче, men o'zimni sartiroshim bor, tushunasizmi? Ha. O'tog'im bitta qana o'zi zo'r joyda oldiryapti, endi qimmat joyda oldiryapti. Marganlar mandi, tipo, demas, normal joyda oldiraman. Keyin yo qo'yni oldirmasaqa bormay, oldirmay qo'ya qolaydimmi? Zorqladı. Bopdi qopdi, ketdi dedim. Bordim. Momlasi nito anulani. Nima keldingiz? Sochogani keldi. Tipo 250 ming bo'ladi. Men 300 mingda sizga dedim. Yaxshi olib qo'ysiz bo'ldi dedim. Otdi. Chalqib qo'ydi pasiyoga sochimni. Nodirga qaram, nodir. Mashallah deb devora. Voy, mana shunaqa jahlim chiqqan. Voy shunaqa oke. Menga kalta soch yarashmaydi o'zi. Kimga yarashadi, brat? Kalta sochimmi? Yo'q, yarashadiganlar bor, yarashadiganlar ko'p. Ko'rsaman. Mening sochim kalta bo'lsa, mana bunaqa bo'ladi, qaranglar mana. I? Mana. Ko'rasizlar? Boshqa o'xshamasa ekan. Sizlarda mana shunaqa bo'ladi. Bitta holat ko'rsa tanimasa ekan. Yo'q, bu anu, bu sun'iy intellekt qilgan mana buni. Ha, yo'q. Mana o'zi uzun sochim. Aya bo'lmasa ham rostdan kalta. Ha, kalta bo'lsa shuning uchun jahlim chiqqan, shunaqa sokka mana oldirib chiqib tashqariga. Pulimni qaytarasan, короче. O'zingiz aytmaganmisiz? Yo'q, nimaga shu odam aytmasdi-ku o'ziga? Rosa ko'p bo'lganda mana bir kuttiga tiqib boru deyman-da, ichimdan yaxshimi deydi, ana orqaga o'ynalarimni ko'rsatib qo'yadi. Ha, xodi boru, o'ziga aytasiz-ku. Ha. O'ziga qachon nimaga yetmaydi? Menimcha bu instinkt bo'lsa kerak odamda. Aytasiz, hissiz o'zgarmaydi bab bu ham. Ha, to'g'ri. O'b bo'ldi sochingiz. Bu tushkeng sabr kelganda, bunaqa olgandim, aytganingiz yaxshi. Faqat o'zingizga yetmaydi odam. Hayollarim og'ushida uchibman. Ha, sunnat to'yi bo'ldi. Jon sunnat to'yiga. Ha, mana buni sunnat to'yiga. Nima mam orqadagi buvasi? Buvisi, dodasi, adasi, bular короче, mashaqqa pul qo'shgan odamlar tushunasizmi? Ha. Tushunmagan odamlar bular короче. Mana sinis sizda ham bo'lmasligi uchun. Axirana faxr bilan qo'rqilyapti. Zo'r-zo'r kametlar yozibdi odamlar. Qo'rqolaman. Odam ancha aqlli bo'lib qoldi aka, yumor tushunib qolishdi. Ha, to'g'ri. Ancha zo'r. Короче, men ana qildim. Ana Xo'jakbaraga bor-ku. Ya'ni cho'ni yumor ketgan bu yerda. Qochakbarakani chiqardim anaqasini, Spider-Man chiqardim-di. O'q, Qochakbar ismi, bunaqa deyapti, короче. Bu ismi til-til qismlar endi deyapti-da. Bittasi yozibdi. Yo, bunaqa emas, Qochakbar mening o'rtog'im ismi deb yozibdi, короче, yozibdi. Aqlli kanat qilishyapti lekin, gapirishyapti, gap yo'q. Hurmatingizlar bor mana shunaqa. IQ oshdi. Ha, oshdi. Ha, yağmur yağyapti. Vay. Yağmur ne var? Gördünüz var ya. Gördüm. Hu, ne? Haram. Haram. İltimos, O'zbekiston aholisi 1-2 kun mashina haydamay yuringlar. Men ishlarim bor edi ko'chada, bemalol yurib olay, probkan qaraylar, evlab bo'lmayapti. Bu probka emas, bu hali. Bu ochiq yo'l bu. Ha, bu. Yo bir soat kechqurungi 12 birlarda chiqsalar. Ha, bitar ishlari. Ha, bemalol bitadi. Xollagan joylar bemalol yuraveradi. Kamol 3da probka yo'q paxoda aka, 3lida i kechki 9lada probka bo'lmaydi mana. Da, da. Uja hamma ishdan qaytgan. I shanba kuni uncha probka bo'lmaydi. Ne? Sportchi bo'lmaydi shanba kuni. O'zim. Yo, aqlli gap topishim kerak. Shanba kuni bo'lmaydi probka. Nimagacha prosta. Prosta. Yo, men har kuni o'zim 7:50 da yo'lga chiqib ketaman, nima ishda? Ha. U Chilonzorga. Ha. Shanba borasiz. Ha, vashche probka dushanba yanaqsa, vashche mana shu mahalladan chiqqunimcha probkada. Podpishkalaringizdan savol keldi mana shu paytda, aka, hozir. Qayerda ishlaysiz? Banitsada. 16 go'r banitsada, ha? Ana, u vinetkalarni ko'rmayapsizmi ana? Doktor deb yozib qo'ygan, brat.
Grand Mobile bu iOS va Androidda mavjud bo'lgan multiplayer mobil o'yin bo'lib, unda siz har kim, qaroqchi yoki politsiyachi, biznesmen yoki siyosatchi bo'lishingiz, o'zingizga Gentra yoki Mercedes sotib olishingiz va qimmat qasrda yashashingiz ham mumkin. Opisaniyadagi silkadan o'yinni yuklab olib va IHA promokodini kiritsangiz, 30 000 o'yin valyutasi, 7 kunlik VIP va 3 kunga Gelinwagen avtomobilini tekinga olishingiz mumkin bo'ladi. Hamda Grand Mobile'ni qo'llab-quvvatlash uchun ularga Play Market yoki App Store'da 5 yulduzcha bosib baho beramiz. Шунга айтадыр экен да, не важно, что под капотом, а что за рулём. Короче, дианам спайктан кор ягды. Ха. Илайыз алган анага котту бири берген короче, да. Алдыны уруттулар. Бир кат болуп алганлар. Пешко юрт короче. Я кыям, на еплеп болуш. Жуда ам кыен, жер музлаган болса. Билмаман, духым етмедим да кыен. Арка тортса. Эге Жигули болса кылышы мүмкүн эч чыкат барага машиналар жок жойду. Но Jiguli bo'lsa qaytan gapas emasmi? Ha, qachada Jiguli qaldiroq medalada. Ha, ye bu. Anjirovskiy bu. Qanaqasi? Ustulari, kapotlari chiqarilmadimi? Alloh yoshligimizda bo'lar. Ha, ha. Nima bo'la qoldi? Hech nima, hozir Gentra bo'q chiqing. Ne kirib qolasiz ichiga bu. Faqat narsa bu. Endi qo'l bilan ham nemne qilgan qo'qadi. Bo'g'uresim. Men faqat Ronaldo taniman. Bu podpiska kirsangiz, bitta Ronaldo bor. Realda o'ynaydi hozir. O'g'lim bo'lgan kim bu? Yo'q. Yo, hozir Realga keldi. Xo'p. Zo'r o'ynayapti, chotki. Tipa Ronaldo anaqasiga deyshotdim, o'rniga deyshotdim nima? Yo'q. Nima qilmayman deshashgan. Tipa kulyapti, qiyanchigi. Kulmayapti bu. Qarochi, men babaga ham sendan qichiq edim deyapti bu. Emotsiya ko'rasizmi? Azgina pasot tushunchirman degan odam bilan. Urdim nima qilgan o'zi? Yo'q. Qosim doqni qarabdi. Ma'lum qarang. Aga qo'yat. Faq ko'rsatyapti. Nana, unga yetyapti ana. Tipa, revenge ana. Atansil tipa. Da. Miki ma bran zo'r, ne? Faq to. Nana doqan. Suarez 3-5 5-3 Benzema 5-3 3-5 Messi 6-3 Давай, брат! Шухаре, э? Эй, туриштамас, дэй гап, гап Мехнатта, дэй, азыр Месси, ану Umid etsang gapirishadik amitdi borim. Sizlar so'ragandinglar, biz obzor qilib beramiz sizlarga. Hozir imini mashina mashina bo'yicha bir 5ta 6ta savol bir kunda bo'yapti. BYD Chazor mashinasi gaz qo'ysa bo'ladimi yoki yo'q? Bilasizlar, mana mana motorimizni, mana mana narsani zaryadga qilib turadi. Undan tashqari, bunimiz minimalni 95 benzinda harakatlanish kerak. 80 quyib qo'yishyapti. Kol silinib ketyapti, klapanlar kuyib ketyapti, keyin muammo kelib chiqdi. Faqat buni mashina o'zida yuradigan bo'lib qolishdi. Ya'ni zaryadga qo'yishdi 100 km'dan keyin yana zaryadga qo'yish kerak. Full baki bilan 1200 man yuradi bu chazo. O'tam oldi mashinasidan-da. Gap qanaqa nimaga gaz qo'yadi unga? Men aniqroq tushunmayman, aka qarang. Elektrokar bor, benzin bor, gibrid bor-da. Bu gibrid deylik. Tokka tiqmasa ham yuraveradi uni o'rtog'im mashinasi. Gibrid shunaqa. Tok shart emas. Tok nima kerak bu masalan? Qanaqa zaryadga olaradi, nima bo'ladi? Zaryadga olgan olgani qanaqa foyda unga? Agar zaryad qolsa, mana qarang, 2 xil gibrid bor-da o'zi. Bittasi apriziyonni masalan 60 gacha tokda yuradi. 60 tezlik. Keyin benzinga o'tib oladi. O'zi asosiy rasxod bilsangiz, mana shu 30, 40, birinchi skori, ikkinchi skori rasxodi katta. Shuning uchun rasxodi kam bo'ladi. Anaqa yishi. Ikkinchisi bor. Mana bu Nissanlar bor, L9 oraz moda bo'ldi. Terminatorga o'xshaydi. Ushalarda adashmasam, agar adashmay turgan bo'lsam, ularga anaqasi nima benzinni tok chiqarib beradi, tushundingizmi? Xuddi biz anaqa oldin qishlarda odamlar ishlatardi, anaqa yoqib qo'yadi, svet qilib beradi-yu benzinni. Agar adashmasam,
zaryadkasi yo'q bo'lsa, zaryadkasimiz benzinni yuraveradi. Yuraveradi. Ha, keyin o'zini-o'zi zaryad qilib yuradi, mana chazorlarim. Endi hozir bu videoda meta emas, propan qo'ymoqchi. Nimaga? Chunki propanlar 95 benzindan ham tozaroqdi. Ha, yo'q. Ha, hozir bu aka aytmoqchi 80 qo'yib qo'yishyapti, deyapti. Shu 80lar bu turbinani dabdalasini chiqarib qo'yibdi. Bo'larkanmi qo'ysa bunga? Bo'ladi. Bo'ladi. Yaxshi benzin topish qiyin bo'ldi. Muammo yo'q. Okeylar, ustunlikka qilsanglar bo'ladi. Oddiy atmosferni motor hisoblanadi. Ya'ni 100% gaz qo'ysa, mana buni zaryadka qilib 100% gazni o'zida yuraveradi. Muammo yo'q. Zato qaranglar. Uchtasi bittada bo'ladi. Ya'ni mashinamizda taxminan 3000 km atrofida harakatlanadi. Xo'p, bagajni ochamiz. Hozir bagajni ham bitta sizlarga ko'rsataman. Nechtali balon joylasak? 3000. Benzin qani o'zi. Yo, 3000 menimcha ham benzin quysa, ham propanni to'ldirsa, ham elektr bo'lsa 3000 yursa kerak. Balki uchtasi bittada dedi. Da, menimcha shunaqa. 3000 km olaman, bitta quyib qo'yaraysiz, ha? Yuraveradi. Ketsa-da, ha, Toshkentdan Xorazmgacha. 1100 mi? 1100. Kimda 9000 990 mingdami? Mana 990 ming 990 km dedi kimdir. Bilmadim. Bu manklatır. Bu urush, urush qobiliyati bor edi. Hozirda urmaydi. Urush qobiliyati bor, bitta tushirardi, voy orasini esa otani bo'lmasin. To'g'ri siz ham kalta yarmi deysiz, men aytib. Biz otaniga aytmasak ham-da bor, o'sha yerda kalta yardi, yana kim permenada bola ustimizdan qotardi, yomon edik deb kulish-kulish ketaverardi-da. Hozir bitta so'kib bo'lsa, agar o'qituvchi so'ksa, ketdi. Yomon bo'ldi, internetga chiqdi, unda aylandi, uzr so'radi, ishdan bo'shadi. Yaramiz duk dar bilanlar, mani urib qo'yishardi. Yomon urardi. Endi men bir-ikki marta yegan bo'lsam yegan mani sinfdoshlarim yomon urardi. Voy, zamon o'zgardi. Zamon o'zgardi, biz ham o'zgaramiz. Bitta gap bori. Ha. Hozir cho'zilsa ham aytaman, yaxshi gap. Eslab olib hozir. Ha, eslab. Nima? Сложные, ana qiyin kunlar kuchli odamlarni yaratadi, dedi. Ha, biz kuchlimiz qarashni, okey, voy. Kuchli odamlar yaxshi zamonmi, nima? Yaxshi chiqib qo'ydi. Chunki zo'rma davoti, ha? Shu odamlar hozir boshqasiga o'tkazadi. Eshitganmiz shu gapni. Kuchli odamlar, qiyin vaqtlar, ruscha bilasiz. Трудные времена создают сильных людей. Сильные люди создают хорошие времена. Yaxshi. А хорошие времена создают слабых людей. Tushundingizmi? Demak, qachon bab aynida bularni. Ha, ana arab shayx ham aytgan ekan. Hozir biz verbulutlarda yuribmiz, anaqa qiynalib yuribmiz. Bizdan keyingi avlod tuyada yuradi. Undan keyingisi zo'r yashaydi. Undan keyin yana bizga qaytadi. Eshitmaganmiz shuni. To'g'ri, odam puli qolmasa harakat qilish boshlaydi-yu. Ha, harakat qilish bo'lsa qiyinchilikda odam haqiqiy xarakterini biladi, harakat qilish boshlaydi. Harakatga tushadi, pul topadi. Yaxshi zamon keldimi? Yana slavlar bo'ldi, keldi-yu. Shunaqa. Fakt. Men aytolmadim-da, hatto hozir zo'r chiqardi. Senga reelsga qo'yib yuboribman, yo bo'ladi, eplama. Ha, bratanku. Ramazon. Joplam onlarga. Mandan ko'p chiqadi, Hindistonda qiz qiziqman kechasmi? Nima balo qo'shadi ular, ketting yo'qat keladi. Balchim. 10 pis. Nima bo'lsa masha shirinmikan yoki? Ya qanday paysal? Shu narsami? Bu chista pripravalar nabori menimcha. Menimcha shirin narsa bo'lmaydi. Qanday majlar qatirib. Ana asal, non qanaqa bo'ladi? Talib. Talib.
Shunaqa gigiyena bilan, gigiyena yo'q biladi masalan, lichin gigiyena. Aholisi milliarddan ko'p-a? Qanday o'lib ketadi bular deyman-da? Immunitet normal edi. Immunitet kuchli bo'lsa kerak. Aga biz men bir haftada уже отравление bo'lib, mazam qochib bo'lsa kerak. Yaxshi. Mana izoh qilsangiz, nima qilardingiz? Kechirim so'radim. Kechirim. Mana tarafdan qancha shkala deb qarash. Qanaqa aytsa bo'ladi? Увен манзе домски ман. Ko'rganman, ko'rganman. Let's make Uzbek palov. Get a white onion. Nasıl oluyor? Get a black one too. We don't discriminate you. Yalan yapıyorum işte. Ya. Black anaga. Piyoz. Qora piyoz ishlatdim. Diskriminatsiya qilmaslik uchun deyapti. Hamoq ham qoradim. Here we got the meat. A bit of ghee, olive oil. We're not gonna steak. Add lemon to tenderize the meat. Yeah. Am bilmay oshlaydi-da, o'zbekman. Uni nima oshlaydi-da? Kesto jo'yib o'tdi. Ha, kesin. Organizm gibi başlıyor. Anaka ne dedi de aş ak oladı, kararak oladı. Bilesin mi? Maş piyazlıge bağlı. Ayyo. Piyazı kança kop kovurup kar etir orası. Küdürün yoksa bir şunda kap karabıp çıkardı. Try the meat for a minute. Now it looks good. Goş yutunuz ama. Allah Allah kovurdu. Çün bana. Çoçkan bir şey olsa da var. Raisin. Chickpeas. Girl. Ay gel. Ya barber. Ramede. Have a good day. Hopefully everything is good. Look at that. Guruchdan o'zgacha o'qatmasdi. Hindlarni qanaqadir o'qat yo'qsa qoldi. Hindlar shu guruch bilan aralashdi. This is the final product. Whatever I'm going to do right now, be careful what I'm little banana, a little meat. Think you'll be good as heck. Hey, Sophia is here too. Bismillah. Sophia's grown now though. Mm. Let's Shamila. Banan mini qo'yishdi. Banan mana tushunmayman. Xullas elektromobil bor, tanishni yuborib qo'yinglar. Elektromobil ovozi chiqmaydi agar ko'pchilik bilsa. Biz buni yo'lini topdik. Xohlagan mashinalarni motor ovozini qo'yib olsanglar bo'ladi. Mana biz Gelik Mercedes G500 ning ovozini qo'ydik. Bu yerda mana o'chirib qo'ysangiz bo'ladi, yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Ana skorstga urasiz. Ko'rganmisiz siz? Ketdi bu yerga. Mana gazni bosolmay ketyapti ana. Tornimiz bosolmay, sekin-sekinlashib qoldi. Kolonkadan chiqib ketdi. Ya, bilaman, tashqarida kolonkasi bor. Mana ketdi gaz bosolmay. Elektromobili bor tanishlarni hammasiga yuborib qo'yinglar mana. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar, xudo xolisa. Men eshitgandim, bu pullikda bu priloženiye. Har bitta xohlagan mashinani sotib olasiz, bunaqa ovozini. I 1000 dollarmi, 1200 dollarga tashqariga ham chiqib turgan, qilib berishib turgan, eshitdim. Nima zachem? To'g'ri, endi ichkariga qolsa, radi kayfa, masalan, mana oldimda elektrika. Bir xilda qo'chitsa-da, unday bossangiz, var degan ovoz qo'chitsa, chunki vash ovoz chiqmaydi, absolutno. Bitta gaz bo'lsangiz, chup bitta yopishtiradi. Ana unga, no, ovoz yo'q. Endi ovozing ham mana bu jentralari. U g'inglashdi, ovoz. Mana whistle-play aytmoqchiman. Shunaqa qo'chitsa. Ko'rin yaxshi ham bo'ladi lekin. Ha, ko'rib o'zimni впечатлением mana. Здравствуйте, доставка. Ну наконец-то, что так долго-то? Дистанцию соблюдай, молодой человек. Это кто? Личный охранник Шухрата Шахрутовича. Кто? Шахруха Шахрутовича. Извините. Я что-то не понял. Я бизнесмен вообще. А доставка это так, для души. Можно я заберу? Если нашел, я бы не стартовал. Да. И нет, молчай, все, мануал не отпустились.
5 звезд поставь. Yaman geldi. Takçiler mi sonra geldi? Bor mu? Ha? Ya da stajcıyla değiştirmeyin beni. Takçiyle değiştirmeyin ben. Lübboy adam. Lübboy takçiyle yürüyen adam. İştirmeyin olsa gereği. Bu çizde hobi de evrede. Kirin devrimizde kuramız. Tipa odam jinni mazku misol uchun. Hamma unaqa deyishi mumkin mazku, to'g'rimi? Mana shu orasidan ham ishi bo'lganda, например, internet o'chdi deylik-da bizda. Ko'ramadi. Bevadida nima qilasiz? Doktor bo'lmasa degan. Taksi qilib ko'rasiz, to'g'rimi? Kelasiz, men o'zim, qarachi, biznesmenman deysiz. Doktorman qarachi, men o'zim o'qiganman deysiz. Bu vaqtim jali deysiz keyin-da. Rostdan to'xtab qolgan bo'lsa kerak ishligi. Da. Masalan, hamma narsa zo'r cho'tki. Ko'chach taksi qilib yurmaysiz. O'shada. Vaqtingiz ham bo'lmaydi. Ilishlik ham pulga o'sha odamlar bo'lsa kerak ular. Men yaxshi yildan bo'lmadi, lekin men ko'pdan so'rgandim. O'rganib oldim. Na, qanaqadir 2017-yildan keyin, yo'q, 2020 mikan g'alati bo'lib qoldi, shisha. 2020 dan keyin g'alati bo'lib qoldi. Da. Ancha o'zgarib ketdim. Bütün dünyada hayat o'zgarib ketdi. G'amgin. 2017-lar yaxshi edi. Prekrasniy eslayman. Men 2020-dan hozirgi 2023 tugayapti уже. Juncha eslab olmayman. Men hozir qarab yozib qoldiringlar mana 2020-17-yildan keyin hayot azgan zerkali bo'lib qoldi, to'g'rimi? Yoki oramizda yoki biz ulug'aydik. Da, mo'jda bu ham bor. Mana shunaqa. Joy berib yaptimmi bola? Aka hassada tur. Ko'rganmi? Na, shuni qilganini qara. Как будто. Ko'kur. Ya, uyqu yozam. Na, eshitmaydi ham, короче, osmi. Eshit. Bu taqilgan tebe qarasam ko'tman dedi. Nima bo'ldi ham? Qulatib qo'yardi ham, qarab etdim. Xalta bola ekansan, sen. Qulatgan bo'lsin, mana. Yalnız neyse. Şunun için hem poli metroda ot ketsin burayı. Kargış. Yalnız. Belki tamam uzun atkız etsin yandır. Yok anan atkız. Siz kası dersiniz kardeşim. O zaman işten çıkar. İşten ne? Okşama. Anı yakışlı tamam ya. Burma olsaydı okşama. Rostan k***da geçer. Vay bak gördüm bu bunları. Hani. Tamam bana buluşmam öyle. Давай гиф қолдырамыз мына шаққа, окей? Коммент, коммент жоқ екен, өшіріп қойыпты. Коммент өшіріп қойған да. Яқсы гиф бар. Мен неге гифті қойып орадым, кетсін. Мм, стилі қане? Галстукқа туфлиіні үші пацвет. Қанаға легендарный ойлаған мына, қанаға гениал. Братан көріп отыр ма, короче, братанны. Просто келерлер, чаналына 200 мың доллар кетерлер. Мәйлі. Омадан берсін. Ustoz bilan shuncha Toshkentga kelasiz, bitta Bilabilaga kela olmaysiz ekan a? Mana shogirdingiz yuribdi Bilabilada. Qachib ketdi Nikish. Ustoz bilan nima siz keldi mana shu videoda? Bilmadim. Bir yil esi do'stida bitta gap chiqib turdi anam. Nina biga boraylik deydi qiz. Qatki? Nina biga boraylik degan edi. Eshitmadim. Tilim o'kib ketib qolgan. 2019-yilda premyerna. 20-19-yil. Nina biga bor, Nina biga bor, ko'nadi degan. Nina biga bor edi, bila-bila deyapti-ku. Qalta. Yo'q. Ustozi kim ekan buni? Turbada eshitdim. Qarada, qarada, ustozimiz kerak-da. Qarab, sochi men qarayman. Men mikrofoningizga kerak bilan-da, kerak, ishingizga mikrofoningiz kerak-da. Yozasiz, qanaqa. Primera sinashga ham prosto qo'yib ko'ring. Post komissiyaga ham qo'ydingiz, men mikrofon oldim 300 dollarga, например-da. Hech bu turadimi? 200 dollarga oldim desiz. Mash pulni kambag'allarga bermaysiz. Voy. Yashash mumkinmi? Ma'lum edi. Beramiz, bermaymiz emas. Kerak-da bu. Anjom, ishonjom bu.
Bir, okey. Bir gapirganim. Videoga olib chiqarib ko'rsatsiz, ko'rsatmay qil deydi. Ko'rsatmay, ana innamay, faqat tixa yursiz. Ehson qilmaysanmi, san? Ochi gapiravera. Ye, adamlarga mashina berdim qani. Cho'q qildim-da. Komment ko'zotdi. 15 mingta komment turibdi. Bitta o'sha xayt. Bitta o'sha realni. Eng atvit ham ko'p, eng layk ham ko'p, qarachi. Nima yozgan? Ota-onang sana senga nasro berganda hamma ko'z-ko'z qilmagandim o'sha. Jin, u astagfirullah deydi. Toming ketib qolganmi sana? Sa pul yig'di, niyat qilib, mashina olib beradingda. Ko'tsa lekin qo'shlarni chaqirsang, qarindoshni chaqirsang. Prosta uyda olib keldim-da bo'ldi, chiqmaylar. Ha? Sizga okey. Voy ona sen bo'pti. İltimos, jonaka, bir marta xuruj. Vay. İltimos. Vay, bale, u namchi qora bu. Mana qaychi qora. Mana, mana, qaytdi. Yo'q, bu yo'q. O'bir esi do'zi, bigoj xuda. Baraman qaydasan, avtobusda tashlab olgan o'zini ko'rmadingiz? Chotta man ko'rmagan ekanman ko'p. U bet kirmaganmiz internetga. Mana avroma. Ber pravada. Ta ja bo'ldi mana islanu, tegi yotib oladi. Yo, endi bu pravasin bir nima bo'lgandir-da. Neto ish bo'lib qolgan suvchayni, bu narsani bilib qilgani. Odam duxi yetmasa, masalan, anaqani ham ko'p rolatdan nima deydi? Tayinrovkani soyis holatda gayni kurs yurak ushlab qoladi qochi unaqa qanaqa nima kerak bor deymanda короче подписчиклар sizlarga zo'r pasportlar yig'adigan anaqani ko'rsatayim videoni qaranglar mana mashina eslab qo'yildim minus -712.uzb da mashinada mana shu videoni topasizlar boshiga nimani qo'yadi короче sani demasan gaydadan qo'rqib tayinrovkani shildirdingmi bo'ladi keyin anaqa chiqib ketdi-yu to'chiqda chiqoyandi keyin adasiga yozgan bo'ladi gay anaqa oka o'g'lingiz tanirovkasi shilsin iltimos gap tegyapti bizga deydi keyin nasanjeri deysizlarda aslida deysizlar play bosingda ketdi aslida keyin mana bu iltimos jon aka bir marta aravasi bir yutib oladi keyin iltimos bir marta bol inarasini o'zi qudir bor joyda to'g'ri zo'rida rostdan bitta xot deb aytding xot xot masjid yu hayda bo'ldi endi sen mana shuni ko'rdim bitta xot mana uncha короче anaqa nima ko'rdim hay anaqa masjid yu ana men bor men bor o'shani ko'rdim prav tushganda ovozga ko'rib yo'q anaqa emasdi degingizda 600 ming prosmotr bor mashina videoni ham bor. Kami 600 mingda. Yo, nimaga sizlar mehnat qilingan narsani qadrlamaydigan bo'lib ketdinglar? Yo, men oldin 1 minut videoni ko'rishardi-da. Sochi bittasi trend bo'lib ketib qolsa, misol uchun anov esidman, u birda deb chiqib ketgan. Dilshod degani chiqqan gap. O'sha misol uchun hayb bo'lib ketgan dedi. Qancha bir yildan ko'p gapirib yurishgan o'sha narsani. Bo'pti uni endi ko'tarib tushgan boshqa nimani hisoblaysiz oldingilardan? Xojaka. Xojaka. Eslab yurishgan, hozir bitirasi chiqsa, 4 kun desa chiqaradi, 4 kunda. Bosh tezlashib ketdi baqolda. Day deni dastu bitta. Oh. Nechinchisiz? 98-chi yilman, aka. Aka, bo'lajak turmush o'rtog'ingiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz? Qanaqa deysizmi? Aka, nafas olsa bo'ldi. Day deni. Yo'q. Voy, nechinchisiz? 2001. Albora. Shu yerdan yillamas edi. Pas olsa bo'ldi. Yo'q, yomon bo'ldi. Prikol qildi-da. Prikol. Qimillab tursa bo'ldi, tushunamiz. To'xtat shuni, sigir topib chiqaylik hozir, amaki 1 min. Umid 05 suv amo aka. Ko'rganmi? Ko'ryapsiz? Sanlarni yoshliklaringiz, sizlarga degan sinfdoshlaring bo'lmagan? Bo'lgan.
tutup borun değil mi? Nergiz yaşı tuttu mu? Ben ortalığım su. Ümit, sizin dostumuz Nergiz boru. Ha, c**ap mı? Geldim, az sonra ödüyorum ama. Yok, matkılamız evi sizi. Bir baktın ayı, okey. Ne olmaz diye muhtesi yıkıldım. Bu korken ben bu video ne ben? TikTok'ta battle kıyamet tutuyordu, doğru mu? Ama doğru. Doğru. Bana beni dostum kıyametliyim geliyor yaptı. Bugün 22 baharını karşı aldı dostum. Centra maşini yaptı. Ulu olsun. Full topup özgür müyüm ben degen dostum. Tüzüğü müsünüz? İyi. Vay be, akıbet şünçeliği bulup gitti mi? Hey. Asfal zor kutu alıkken. Yaşık bu iş bileken. İkinci boşuna manam diye kılıp turpacı öğütürse gengisi ot gidip de. Asla o babalığa bulmaydı. Bizler tabrikler hususu da soğuklarlar ekenmiz. Tabrikler sizle kalbolarken. Vay orası neyim sen? Evet dostlar, ben şey Joy'da senin tohtatağımız. Yokum ki otman çünkü. Bu kornumu çıkarttım ama hazır. Zor buldu. Mazakı. Videoların yakışı buldu. Suhbet doşan. Reaksiye doşan zor buldu. Reaksiye doşan gitti. Ben ya. Yengi kesin. Yoktu mu? Doğru sen. Zor. Çakırganızga rahmet okey. Kiyinizga rahmet. Yoktum. Yoktu. Yoktu da. Ano buldu. Kızı kalli yoktu. Ben kaçıya bunu telefonla uzun tutu sorayım mı? He. Sok yüzden işte mi? Çünkü az gene kızı kalli oldu. Az yine kızı kaldı. Uyda sokuşamazdım. Ya hazır. Gap buluşum kumaz. Teman avur attılar deyken. Hadi uşa gap. 200 bin de bulalı. Uşa işkınar keldi. De. Cevap. İyi ağzımı uçup koymuşsun işkı mı? Gapırdın mı? Ya hemen anasın. Hemen ki hayır. Sağ ol, salamat bulingiz. Bize sınav yakış kuramızı. Kıymızı ne kadar? Ya ya buldu kesti aşağıdan bocuydu. Yok. Ama rahmet, sağ ol bile, salamat bile. Sizlerle Nizam Han da yıkı buldu. Bak da... Kulat, şahımız bas. Şahımız bretem oldu, kulat. Kulibize mi yürüyorsun? Bu da gerçi, yapacağımız yerine. Şahımız.